Hop, benzin soruşturmalarına Chevrolet Malibu. Avvalambor, assalomu alaykum. Aziz birodarlar, Alloh kuningizlar xayrli va barakotli qilsin. Chevrolet Malibu. Dvigatel 2, turbinali, 9 pog'onali, 6-tortali, 236 kuchga ega, 7 soniyada 100 ga chiqadi, maksimal 210. Uzunligi 4.9. Bo'yi va eni 1.8 ga 1.7. Narxi 36 ming. Panoramali bor. Xullas, bu mashina qiziq tanlov bo'lsa, olmoqchi bo'lganlar telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. 93 149 52 67.